Qadrli o'quvchilar, 7-testni siz bilan to'g'ri javobini topish uchun e'tiboringizni qaratish kerak bo'lgan mavzu ma'no ko'chishi degan mavzu. Bu mavzuda metafora, metonim, sinonim degan tushunchalarni birroq yodga olamiz. Demak, nima degani metafora degani? Metafora bu o'xshashlikka asoslangan ko'chim. Ya'ni bir narsani boshqa bir tushuncha bilan o'xshaydigan boshqa tushuncha bilan atash. Masalan, ukamning gapini bo'ldim. Bu yerda bo'lmoq so'zi biron bir narsani ikkiga bo'lish ma'nosida, o'z ma'nosida. A gapni esa aynan ikkiga bo'lish bu ko'chma ma'noda kelyapti. Lekin ana shu biron bir buyumni, narsani bo'lish bilan gapni bo'lish degan tushuncha bir-biriga mazmunan o'xshash bo'lgani uchun metaforaga misol bo'ladi. Ikkinchisida metonimiyada aloqadorlikka asoslanadigan ko'chim bo'lib, biroq bir narsani unga aloqador bo'lgan boshqa bir narsaning nomi bilan atash kerak bo'ladi. Masalan, bu sportchini shahar taniydi. Demak, shahar taniydi deganda biz shahardagi odamlarni nazarda tutyapmiz. Demak, shahar va odamlar bir-biriga o'xshaganda edi, bu metafora bo'lardi. Shahar bilan odamlar bir-biriga aloqador bo'lgani, ya'ni odamlar shaharda yashagani uning metonimi bo'lishini ta'minlaydi. Sinyegdixada butun va bo'lak munosabati aks etadi. Ya'ni bir bo'lakni aytish orqali butunni nazarda tutamiz. Ya'ni eshitgan quloq nima deydi degan misolda eshitgan odam nima deydi? Demak, odamning quloq degan a'zosi orqali butun tanaga ishora qilinadi. Demak, endi testga qaytamiz va testdagi tushunchalarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, siz bilan ajratilib ko'rsatilgan so'zlarni topamiz. Metafora, metonimiya, sinonim qaysi biriga to'g'ri keladi? Shu haqida o'ylab ko'ramiz. Demak, har shanba muqimida advokatlik osonmi dramasi qo'yilayotgan ekan. Bu yerda tagiga chizilgan so'z muqimiy asli shoirning taxallusi. Lekin bu yerda muqimiy deganda biz teatrni nazarda tutyapmiz. Shoir bilan teatr bir-biriga o'xshamaydi. Shuning uchun bu metafora bo'la olmaydi. Bu metonimiya, ya'ni shoirga aloqadorlik joyi shundaki, teatr uning nomi bilan ataladi. Shuning uchun bu metonimiya bo'ladi. Yoki mustaqillik tufayli millatimizning g'ururi, obro'-e'tibori o'sdi. O'smoq degan fe'l tasarrufning borgan sari yuksaklikka qarab ko'tarilish ma'nosi bor. Bu o'z ma'nosida. Lekin obro' mavhum ot va uning ko'z oldida modda sifatida, narsa sifatida o'sishi uning ko'chma ma'noligini bildiradi. Demak, bunaqa ma'noda tushunolmaymiz to'g'ri ma'noda. Va bu o'simlikning o'sishiga, daraxtning o'sishiga nisbatan metafora bo'lib keladi. Qishloq to'g'on qurishga otlanganda esa qishloqdagi odamlar otlanganligini bildiradi va bu ham metonimiya bo'lishini ta'minlaydi. D javobda ko'zlar xursand bo'ladi. Demak, odamning bitta kichkina a'zosini aytish orqali, ko'zlish orqali butun tanaga ishora qilinyapti. Demak, bu sinyegdixaga misol bo'ladi. Testning javobi B. Millatning g'ururi, obro'-e'tibori o'sdi degan jumladagi o'smoq degan so'z metaforaga misol bo'ladi. Endi e'tiboringizni 8-test topshirig'iga qarating. So'ri oldida chiroyli, xushbo'y, ko'm-ko'k sariq gullar o'sib yotardi. Mazkur gapdagi sifatlar haqida berilgan qaysi ma'lumot to'g'ri emas? A. Otlashgan sifat qatnashgan. B. Sifatlar uyushi qanaqlovchi vazifasini bajargan. C. Sifatlarning uch ma'no turi qatnashgan. D. Tub va yasama sifatlar qatnashgan. Bu testni bilish uchun siz 6-sinfda o'tilgan sifat mavzusiga, shuningdek, agar uyushib kelish ma'nosi bo'lsa, 8-sinfda o'tilgan gapning uyushiq bo'laklari mavzusiga e'tiboringizni qaratishingiz kerak bo'ladi. Va siz bilan har bitta tushunchalarni tushunishdan oldin keling sifatlarni ajratib olamiz. Demak, jumlada qanaqa sifatlar berilgan? Chiroyli, xushbo'y, ko'm-ko'k, sariq. Bu so'zlar bizning testimizdagi sifatlar va ularning qaysi biri yasama yoki tubligini aniqlab olsak, har bitta variantdagi noto'g'rilarni chiqarib yuborsak, to'g'ri javob qoladi. Demak, chiroyli va xushbo'y so'zlari yasama sifat hisoblanadi va ko'm-ko'k sariq sifatlari esa tub sifatlar hisoblanadi. Sizga tushunarli bo'lishi uchun li qo'shimchasi bilan yasalganligini ko'rsatish uchun alohida ajratib qo'ydik va xushbo'y ikkita so'zning qo'shilganligini tushuntiryapmiz. Keyin uyushgan aniqlovchimi yoki yo'qmi degan variant bor edi bizda. Demak, biz buni aniqlash uchun
har birini qaysi gap bo'lagiga tobelanganligini topsak bo'ladi. Demak, chiroyli gullar so'ziga tobelanyapti. Xushbo'y gullar, ko'm-ko'k gullar, sari gullar. 8-sinfda o'tgansizki, agarda o'shoq bo'lak deyiladi, bir xil so'roqqa javob bo'lsa, qanday, qanday, qanday? Bitta gap bo'lagiga tobelansa, bu o'shoq bo'lak bo'ladi. Demak, bu yerda uchga aniqlovchi degan variantimiz to'g'ri. Shuningdek, bizda variantda bor ediki, sifatning uch xil ma'no turi qatnashgan degan. Bizda, demak, chiroyli xususiyat bildiruvchi sifat, xushbo'y hid bildiruvchi sifat, ko'm-ko'k va sariq rang tus bildiruvchi sifat. Demak, bu variant ham to'g'ri bo'lib chiqdi. Qanday savolga javob bo'lsa, otlashmagan. Keling, testni o'ziga qaytamiz. Demak, so'ra oldida chiroyli, xushbo'y, ko'm-ko'k, sariq gullar o'sib yotardi. Bu yerda sifatlar uyushiq aniqlovchi vazifasini bajarganligini ko'rib o'tdik. Sifatning uch ma'no turi qatnashganligini ko'rib o'tdik. Tubvesan sifat borligini ko'rib o'tdik. Demak, bizda otlashgan sifat degan sifat yo'q. Chunki bilasizki, 6-sinfda o'tilganki, qachon sifatlar otlashsa, otga xos bo'lgan so'roqlarga javob bo'ladi. Ot esa kim, nima so'roqlariga javob bo'ladi? Jumladagi sifatlar qanday chiroyli, qanday xushbo'y, qanday ko'm-ko'k. Demak, ular otga xos bo'lgan so'roqlarga javob bo'lmayapti. Demak, otlashgan sifat degan javob bizda to'g'ri emas. 9-test topshirig'iga e'tiboringizni qarating. Institutni bitirgan yilim meni magistraturaga qabul qilishdi va men yana o'qishni davom ettirdim. Ushbu gapda qatnashgan fe'llar haqidagi to'g'ri fikrni aniqlang. Qadrli o'quvchilar, fe'l mavzusi o'zbek tilidagi eng murakkab mavzulardan biri hisoblanadi va 6-sinfda juda ko'p soatlar aynan shu fe'l uchun ajratilgan. Siz bu yerda nimalarga ahamiyat berishingiz kerak? Bu testni yechish uchun siz fe'l nisbatlari haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak. Shuningdek, fe'l shakllari, fe'lning sof fe'l, sifatdosh, harakat nomi shakllari haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak. Shuningdek, o'timli o'timsiz fe'llar nimaligini va fe'l mayllarini bilishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun siz bilan keling dastavval fe'llarning o'zini ajratib olamiz. Bu yerda kelgan fe'llar bitirgan, qabul qilishdi, o'qishni davom ettirdim fe'llari. Har bir fe'lning aynan qaysi shaklga kirishi, o'timli yoki o'timsizligi yoki mayllarini ko'rib chiqsak, javobni topishimiz osonroq bo'ladi. Demak, bitirgan orttirma nisbat shaklidagi sifatdosh bo'lib, o'timli fe'l hisoblanadi. O'timli fe'l deganda o'zidan oldin tushum kelishidagi so'zni talab qiladigan fe'l edi. Ya'ni nimani bitirgan? Qabul qilishdi, kimni qabul qilishdi? Qabul qilishdi birgalik nisbat, chunki ish qo'shimchasi bor va ish harakatini birga bir necha odam bajarganligini bildiradi. Sof fe'l chunki orqasida shaxson zamon qo'shimchalari bor. Va xabar maylidagi fe'l, chunki maxsus mayl qo'shimchasi bu yerda yo'q. O'qishni aniq sifat shaklidagi harakat nomi va o'timli fe'l hisoblanadi. Chunki o'qishni bo'lsangiz, nimani o'qish ma'nosida beryapti. Davom ettirdim. Orttirma nisbat shaklidagi sof fe'l, chunki tir qo'shimchasi, siz bilasizki, orttirma nisbat qo'shimchasi hisoblanadi. U orqasida di bilan m, ya'ni zamon shaxsan qo'shimchalar borligi uning sof fe'l ekanligini bildiradi. Maxsus mayl qo'shimchasi yo'qligi esa uning xabar mayldaligini bildiradi. Siz bilan yana testga qaytamiz. Demak, fe'l haqidagi to'g'ri hukmni toping deyapti. Siz bilan e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan narsa nima? Orttirma nisbat shaklidagi sifatdosh bor. Chunki bizda sifatdosh bu bitirgan so'zi. Ya'ni bitmoq degan so'zga ir qo'shimchasini qo'shish bilan orttirma nisbat hosil qilinyapti va gan qo'shimchasi uning sifatdosh bo'lishini anglatyapti. Nima uchun b ni, s ni yoki d ni ola olmaymiz? Keling, noto'g'ri javoblarni ham ko'rib chiqamiz. Bu yerda aniq nisbat shaklidagi sof fe'llar ishtirok etgan. Bu yerda sof fe'llar qabul qilishdi, u birgalik nisbatda, davom ettirdim, bu orttirma nisbatda. Nisbat aniq degan so'z bu yerda noto'g'riligini belgilovchi asosiy so'z. Nima uchun C variant bo'lolmaydi?
Çünkü haber maildeki fiillerin ötümlü ve ötümsüz şekilde deyipti. Bizde iki kez ham ötümlü fiil kabul kılıştı. Kim ne? Ya ki devam ettirdim. Ne mani? Bizde ötümsüz fiil degen fiil verilmegen. Ne uchun de bo'lmaydi? Çünkü birgalik nisbat shaklidagi harakat nomi yok. Bizdagi bor harakat nomi o'qish degan so'z bu birgalik nisbatni bildirmaydi. O'qi degan so'zga qo'shilgan shi harakat nomi qo'shimchasi hisoblanadi. Shuning uchun ham javob A bo'ldi. Endi esa 10-testga e'tiboringizni qarating. 10-testda men bugun senga shunday narsalar keltirdimki, ularni sen hech qachon hech qayerda ko'rmagansan. Qaysi javobda ushbu ergashgan qo'shma gapning ergash gap qismidagi barcha gap bo'laklari shartli belgilar asosida tartib bilan to'g'ri ko'rsatilgan. Qadrli o'quvchilar, bu testning javobini topish uchun siz ikkita narsaga e'tiboringizni qaratishingiz kerak bo'ladi. Uning gap bo'laklariga, ya'ni sintaktik tahlilga, ikkinchidan mana shu jumlaning qaysi qismi ergash gap, qaysi qismi bosh gap shuni aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Chunki agar siz ergash gap bilan bosh gapni noto'g'ri ajratib bo'lsangiz, unda javobingiz ham noto'g'ri bo'ladi. Buning uchun siz bilan ergash gap nima, bosh gap nima, uni jumlada qanaqa qilib topish kerak, keling qisqacha shu haqida gaplashib o'tamiz. Demak, ergashgan qo'shma gaplarning bir qismi bosh gap, ikkinchi qismi ergash gap bo'ladi. Siz ko'rishingiz mumkinki, odatda biz sxema bilan berganda bosh gapni to'g'ri to'rtburchak shaklida ergash gapni dumaloq yoki avval shaklida beriladi. Va agarda jumla ki bilan tugasa, gapning kesimi o'sha qism bosh gap hisoblanadi. Masalan, shuni bilki, seni vatan kutadi degan jumla bersam, shuni bilki, ki olgan qism bosh gap bo'lgani uchun sxema quyidagicha bo'ladi. Ya'ni jumlada oldin bosh gap, keyin ergash gap kelganligini bildiradi. Agarda ergash gap deyiladi, uning kesimi sa bilan tugaydigan bo'lsa, umid kelsa, o'yinni davom ettiramiz deylik. Demak, bu jumlada umid kelsa degan qism ergash gap, uning narigi qismi siz uni qanaqa davom ettirishingizdan qat'iy nazar bosh gap bo'ladi. Demak, shundan kelib chiqib, biz keling testda berilgan jumlaning bosh va ergash gap qismini ikkiga ajratib olaylik. Men bugun senga shunday narsalar keltirdimki, ularni sen hech qachon hech qayerda ko'rmagansan. İkisi gapni bog'lovchi vosita nima? Aynan shu yerda hozir ki degan qo'shimchaga e'tiboringizni qarating. Agarda ki qo'shimchasi bor bo'lsa, biz aytdikki, bu bosh gap bo'ladi. Demak, bu jumlada men bugun senga shunday narsalar keltirdimki degan qismi bosh gap. İkinci qismi esa ularni sen hech qachon hech qayerda ko'rmagansan. Bu qism ergash gap. Demak, siz bilan ergash gapni ajratib oldik. Ularni sen hech qachon hech qayerda ko'rmagansan. Va ularning har biriga savol berib ko'ramiz. Ularni kimni, sen kim, hech qachon, qachon, hech qayerda, qayerda ko'rmagansan, nima qilmagansan shaklida. Va endi biz odatda gap bo'laklarini belgilayotgan paytda unga to'g'ri savol berishimiz kerak bo'ladi. Qaysi so'roqqa javob bo'lishiga qarab gap bo'laklari aniqlanadi. Demak, kimni, ularni to'ldiruvchi sen kim, ega, hech qachon, qachon, payt holi, hech qayerda, qayerda, o'rin holi ko'rmagansan kesim bo'ldi. Mana endi variantlarga e'tiborni qaratsangiz, aynan ustmus tushayotgan variant bizda qaysi? Variant A bo'ldi. Keyingi savol esa adabiyotdan beriladigan savol. Demak, siz bilan qiladigan ishimiz bu testda misralarning muallifini topishimiz kerak bo'ladi. Fasli navbahor oldi, ketibon zimistonlar. Do'stlar g'animatdir, sayriting gulistonlar. Subhadam chub shabnam, bo'ldi sabzalar xurram, gul uza tomib, kam-kam yog'di abrini aysonlar. Siz bu baytni eshitgan zahotingiz tanigan bo'lsangiz kerak. Chunki u bir necha marta san'atkorlar tomonidan qo'shiq sifatida ijro etilgan, har yili Navruz bayrami arafasida ijro etiladi va turli radioda, televideniyada bu qo'shiqni qayta-qayta quloqingizga chalinganini eslaysiz. Demak, misralar muallifi kim? Bu she'r Muqimining, Ogahining, Zavqining emas, aynan Furqatning qalamiga mansub bo'lgan she'r hisoblanadi. Bugungi mashg'ulotga mo'ljallangan oxirgi testni ko'rib o'tamiz. U uyning qorong'i bir burchagida uzoq yolg'iz o'tiradigan bo'ldi. Ba'zan o'z-o'zi bilan gaplashadi. Bir zum, faqat bir zum.
O'sha lahzada bir zumgina o'zimni boshqacha tutganimda edi. Odam o'zini o'zi o'ldirganda ham unga bir zumlik bardosh yetishmay qoladi deyshadi. Yana alla nimalar dedi. Keyin qo'rqib o'rnidan turib ketadi. Ushbu parchada qaysi adabiy qahramonning ruhiy holati ifoda etilgan? Hoyna-hoy siz bu tasvirni ko'rgan zahoti esladingizki, aynan qaysi asar qahramoni haqida gap ketyapti? Kelik variantlarni ko'rib o'tamiz. Chinor romandan olingan parcha berilgan kitobingizda undagi Akbar Ali qahramoni, Ufq romandan berilgan parcha darslikda Tursunboy, Urushning so'nggi qurboni Shoikrom va Qutluqxon romandan Orozqul. Bu qahramonlarning sizning yodingizda qolgan nisbatan ruhiy holatiga yaqinroq bo'lgan balki sizga 3 ta qahramon bordir. Chunki Shoikrom esingizda bo'lsa kerak, aynan Qurbnay o'g'irlanganligi munosabati bilan elektr tokini shudgorga o'rab qo'yadi va onasining o'limiga sabab bo'ladi. Lekin uning hikoya onasining o'limi bilan tugaydi va Shoikromning o'zi bilan o'zi qilgan suhbatlari berilmaydi. Yoki Tursunboy yodingizda qoladiki, qolganki Tursunboy urushdan qochgan erkatoy yolg'iz farzand edi. Va uning ham ruhiy istroblari, o'zi bilan o'zi qilgan kurashlari romanda aks ettirilmagan. Va Akbar Ali Chinor romanining qahramoni. U bir lahzagina qo'rqoqlik qilgani munosabat bilan Bektemir ismli qahramonning o'limiga sababchi bo'ladi. Va agarda siz romanning to'liq qismini o'qigan bo'lsangiz, u yerda Asqat Muxtor kichkinagina bitta maqol tariqasida jumla berib ketadi. Dunyodagi eng yirtqich hayvon bu quyondir. Ya'ni nima uchun quyonni yirtqich jonivor deb beryapti? Chunki quyon qo'rqoqlik timsoli. Quyon qo'rqoqlik qilib, hech qaysi yirtqich hayvon qilmaydigan vahshiyliklarni ham qilishi mumkin demoqchi. Demak, romanda yodingizda qolgan ana shu shunday chiroyli bir syujetni, juda ham ta'sirchan bir voqeani bera oladiki, yozuvchi u orqali siz qo'rqoqlik qilish orqali butun umr pushaymon yeyishingizni, o'zingizni o'zingiz xarob qilishingizni va oxir-oqibat mort bark sifatida uzilib ketishingizni his qilishingiz mumkin. Qadrli o'quvchilar, shuning bilan bugungi mashg'ulotga ajratilgan test savollarimiz nihoyasiga yetdi. Odatga ko'ra, mashg'ulot so'ngida sizga eslatma tariqasida aytmoqchi edikki, bugungi mashg'ulotda foydalanilgan testlar bular siz uchun namunaviy test hisoblanadi va oliy ta'limga kirish imtihonlarida aynan shu testlar tanlanishiga kafolat berilmaydi. Shuning bilan mashg'ulotimiz tugadi. Sizning talabalik maqomiga o'tish yo'lidagi mashaqqatli yo'lingiz, talabalik maqomiga erishish yo'lidagi sharafli mehnatingiz oxiri xayrli bo'ladi degan umiddamiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Bugun biz sizlar bilan tarix fanidan masofaviy konsultatsiyamizning ikkinchi mashg'ulotini boshlaymiz. Ikkinchi mashg'ulotimizning, ya'ni 7-chi test topshirig'i. Diqqat bilan savolga e'tibor beramiz. Xitoyda 618-907 yillarda hukmronlik qilgan sulolani aniqlang. A. Suy, B. Tan, C. Sun, D variantida Yuan. Tarixiy bilimlarimizga tayangan holda Suy sulolasi qaysi asrlarda hokimiyat tepasida turdi? 6-7 asrlarda. Tan sulolasi 7-10 asrlarda. Sun sulolasi 10-13 asrlarda. Yuan sulolasi esa 13-14 asrlarda hokimiyatda turdi. Ana endi biz siz bilan javobimizni tekshirib ko'ramiz. Test topshirig'imiz 7 sinfning jahon tarixidan olingan bo'lib, birinchi qiyinlik darajasidagi test. Chunki javobni bitta variantdan taqqoslamagan holda nima qildik? Topyapmiz. Ilk o'rta asrlarda Xitoyda Suy sulolasi, hozirga aytganimizdek, 6-7 asrlarda, Tan sulolasi esa 7-10 asrlarda hukmronlik qilgan ekan. To'g'ri javobni belgilab olgan bo'lsak, keyingi test savolimizga o'tamiz. Keling, noto'g'ri javoblarimizni olib tashladik va to'g'ri javobimiz
B, yani tan sulolasi da qoldi. Keyingi test savolimiz, yani 8-chi test topshirig'i, quyidagilardan germanlarning eng yirik qabilalarini toping. A, aliman, got, frank, B, saks, yut, angl, S, aliman, got, saks, D, frank, yut, angl. 7-chi sinfning jahon tarixidan olingan bu testda biz juda ham yaxshi bilamiz. 4-5 asrlarda german qabilalarining markaziy Yevropaga ko'chib kelishi tarixda buyuk ko'chish davri degan ibora bilan muhrlangan edi. Aynan biz mana shu qabilalardan qaysi biri germanlardagi eng katta qabilalar ekanligini ajratib olamiz. Aynan ana shu qabilamiz esa qaysi qabila ekan? Ya'ni aliman, got hamda frank qabilalari ekan. Noto'g'ri javoblarni olib tashlaymiz va javobimiz to'g'ri ekanligini yana bir marotaba tekshirib ko'ramiz. Aliman, got, frank. Va bu tarixni o'qigan paytingizda siz yana bitta narsaga amin bo'lgansiz. Elba hamda Reyn daryosi oralig'ida yashagan anglosakslar, osgotlar, vesgotlar hamda vandallarning ham ya'ni markaziy Yevropaga kelib joylashganligining guvohi bo'lganmiz. 9-chi test topshirig'i. O'rta asrlarda tashkil topgan Bolgariya podshohligi bilan bog'liq to'g'ri ma'lumotlarni berilgan javobni nima qilamiz? Belgilab olamiz. 1. Slavyanlar yashagan hududdagi ilk davlat hisoblanadi. 2. 10-chi asr boshlarida tashkil topgan. 3. Simeon davrida o'z qudratining cho'qqisiga ko'tarilgan. 4. 11. Asr oxirida davlatda xristian dini joriy qilingan. 5. Asparuh tomonidan asos solingan. Ko'rinib turganday, slavyanlar yashagan hududdagi ilk davlat Bolgariya podshohligi hisoblanadi. Undan tashqari, ya'ni Asparuh bu davlatga birinchi bo'lib asos solgan va Simeon davrida Bolgariya podshohligi o'zining qudrati cho'qqisiga nima qilgan chiqqan. Va o'sha joydagi variantimizda 10-chi asrda tashkil topgan davlat degan variant berilgandi. Yo'q, Bolgariya podshohligi emas, balkim slavyan qabilalarining ichida 10-chi asrda Chexiya podshohligi nima qilgan ekan? Tashkil topgan ekan va biz bu qiyin bo'lmagan bu testning javobini belgilab olamiz. Noto'g'ri javoblarni olib tashladik va to'g'ri javobimiz 1-chi va 3-chi variantlardagi to'g'ri javoblarimiz ekan. Keyingi test topshirig'imizga o'tamiz. 10-chi test topshirig'i. O'rta asrlarda Amerika qit'asida vujudga kelgan davlatlar poytaxtlari bilan mos ravishda berilgan javobni belgilab olamiz. Savol 7-chi sinfning jahon tarixidan berilgan. 1. Azteklar, 2. Inkalar davlati, 3. Mayalar davlati. Pastda esa A, B, S, D, E variantlarda aynan shu davlatlarga oid bo'lgan poytaxtlar ko'rsatilgan. A, Niara, B, Chichen Itza, S, Gao, D, Cusco, E, Tenochtitlan. Endi bu poytaxtlarni yuqorida berilgan davlatlarga nima qilamiz? Moslashtiramiz. Azteklar davlatining poytaxtini topamiz. Azteklar davlatining poytaxti E variantda berilyapti. Tenochtitlan. 2. Inkalar davlati. Inkalar davlati D variantda Cusco davlat poytaxti shaharda berilyapti. 3. Mayalar davlatining poytaxti Chichen Itza. Hurmatli abituriyentlar, 2 A dagi Niara, S dagi Gao shaharlari qolyapti. Agar bularga izoh berib o'tadigan bo'lsak, bu 2 shahar Amerika qit'asida emas, balki Afrikada joylashgan shaharlar hisoblanadi. Keling, javobimizni tekshirib ko'ramiz. Noto'g'ri javoblarimizni olib tashlaymiz. Bu 10-chi test topshirig'imizning javobi A variant ekan. 11-chi test topshirig'imizga o'tamiz. Quyidagi qaysi shahar 15-chi asrdan boshlab Farg'ona vodiysining markaziga aylangan? A. Marg'ilon, B. Namangan, S. Andijon, D. Qo'qon shaharlari. Farg'ona vodiysidagi shaharlar. Mana endi bulardagi to'g'ri javobni chiqarib olamiz. 8 sinfning O'zbekiston tarixidan berilgan bu savolda, ya'ni Qo'qon xonligining ijtimoiy-iqtisodiy hayoti mavzusidan olingan bo'lib, 15-chi asrdan boshlab Farg'ona vodiysidagi Andijon shahri uning markaziga aylangan.
Noto'g'ri javoblarni olib tashlaymiz va izoh beramiz. Marg'ilon. Tarixiy manbalarda Farg'ona vodiysidagi 8 ta obod iqtisodiy rivojlangan shaharlardan biri deb berilgan. Namangan. Tarixiy manbalarda 17 asrdan boshlab tilga ola boshlangan. A bizdan esa 15 asr so'ralyapti. Keyingi noto'g'ri javobimizni chiqaramiz. Qo'qon. Tarixiy manbalarda 10 asrdan boshlab tilga olingan va Qo'qon xonligining siyosiy, dini, iqtisodiy markazlardan biriga aylangan shahar va to'g'ri javobimiz S, ya'ni Andijon shahri 15 asrda Farg'ona vodiysining markazi bo'lgan ekan. To'g'ri javobimizni belgilab oldik va sizlar bilan bugungi mashg'ulotimizning oxirgi test topshirig'iga keldik. Quyidagi Buxoro hukmdorlari va ularning hukmronlik davrida Rossiyadan Buxoroga yuborilgan elchilar mos ravishda berilgan javobni toping. 1. Abdullohxon 2, 2. Abulfayzxon, 3. Imomqulixon. Pastda A. Xaxlov, B. Floriya Beniverni, S. Antoni Jenkinson, D. Perovskiy va bizga pasta variantlarini beryapti. To'g'ri javobni aniqlab olishimiz uchun birinchi tarixiy, ya'ni hukmdorlarning qaysi sulolaga mansubligini keling bir aniqlab olamiz. 1. Abdullohxon Shayboniylar sulolasining hukmdori, 2 dagi Abulfayzxon hamda Imomqulixon Ashtarxoniylar sulolasining hukmdorlari hisoblanadi. To'g'ri javobni chiqarishdan avval biz o'z fikrlarimizni, bilimlarimizni ishga solib, variantlarni moslashtirib olamiz. Abdullohxon 2 davrida Rossiyadan, ya'ni Antoni Jenkinson tashrif buyurgan. 2. Abulfayzxon davrida esa Floriya Beniverni va Imomqulixon davrida esa Ivan Xaxlov Buxoro xonligiga Rossiyadan elchi bo'lib kelgan. To'g'ri javoblarimizni chiqaramiz. Mana hozirga aytgan javoblarimiz bu yerda berilgan va noto'g'ri javoblarni olib tashlaymiz. Bizda C variant to'g'ri javob bo'lib qolyapti. Hurmatli abituriyentlar, bugungi masofaviy konsultatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, sog' va salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Bugun sizlar bilan ingliz tili fanidan test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiyamizni davom ettiramiz. 2-chi mashg'ulot. 7-chi test topshirig'i. Choose the correct answer. I anything since breakfast, so I feel very thirsty now. Berilgan javob variantlari. A. Haven't drunk. B. Don't drink. C. Didn't drink, D. Wasn't drinking. Bu test topshirig'i birinchi qiyinchilik darajasidagi test topshirig'i bo'lib, bu test topshirig'ini ishlashimiz uchun biz present perfect, ya'ni hozirgi tugallangan zamon mavzusini bilishimiz zarur va o'z o'rinda biz bu yerda ishlatilayotgan since so'ziga albatta diqqatimizni qaratishimiz zarur. Chunki bu o'rinda biz aynan qaysi zamonni qo'llash kerakligi aniqlashtirib beriladi. Demak, biz since bog'lovchisi bilan bog'langan qo'shma gapning bosh gapida present perfect, ya'ni hozirgi tugallangan zamon, ergash gap qismida esa past simple, ya'ni oddiy o'tgan zamon ishlatilishini, demak, bu holatda bilishimiz zarur va since dan so'ng ishlatilayotgan breakfast bu o'tgan zamondagi voqelikni ifodalab beradi. Ya'ni tarjima qiladigan bo'lsak, nonushtadan buyon, ya'ni nonushta bu o'tgan zamonga taalluqli bo'lgan voqelik. Shuning uchun, demak, biz berilgan javob variantlarini tahlil qilib ko'rsak, demak, o'z-o'zidan bosh gap qismi sifatida bu gapning qismi olinadigan bo'lsa, biz don't drink, ya'ni oddiy hozirgi zamonni qo'llay olmaymiz. Didn't drink, ya'ni oddiy o'tgan zamon ham
bu yerda muvofiq kelmaydi. Wasn't drinking o'tgan davomli zamonning qo'llanilishi ham bu yerda grammatik jihatdan noto'g'ri hisoblanadi va to'g'ri javob sifatida biz A variantini belgilashimiz kerak. Haven't drunk, ya'ni berilgan gapni o'qib to'liq tarjima qiladigan bo'lsak, I haven't drunk anything since breakfast, so I feel very thirsty now. Men nonushtadan buyon hech narsa ichmadim, shuning uchun hozir chanqaganman. Demak, to'g'ri mazmundagi gap hosil bo'lyapti. 8-test topshirig'i. Choose the correct answer. They decided part in the competition. Berilgan javob variantlari. A. Taking. B. To take. C. To taking. D. Take. Berilgan javob variantlaridan ko'rinib turibdiki, biz nuqtalar o'rniga mos keluvchi fe'lning to'g'ri formasini qo'llashimiz zarur. Buning uchun biz ingliz tilida the infinitive mavzusini bilishimiz zarur va bu test topshirig'i 2-chi qiyinchilik darajasidagi test topshirig'i hisoblanadi. Ingliz tilida bizga ma'lumki, fe'llarning ikki xil formasi mavjud. Finite form and non-finite form. Demak, finite form bu fe'lning zamonda va shaxsda tuzilanadigan formasi bo'lsa, non-finite form esa bu shaxsda va zamonda tuzilanmaydigan holati hisoblanadi. Infinitivning ko'rsatkichi tarjima qilinmaydigan va urg'u olmaydigan to yuklamasidir. Va biz bu o'rinda ayni decide fe'lidan so'ng qaysi bir holatdagi, qaysi bir formadagi fe'l ishlatilishini bilishimiz zarur. Demak, to decide, ya'ni qaror qilmoq fe'lidan keyin har doim infinitive to yuklamasi bilan ishlatiladi. Demak, biz buni standart holatda yodlab olishimiz ham mumkin. O'z-o'zidan A javobda berilgan taking varianti noto'g'ri hisoblanadi. To taking esa bu grammatik jihatdan noto'g'ri forma. D variantidagi fe'lning o'zining birinchi holati ham noto'g'ri hisoblanadi, chunki biz quyida qoidani berib o'tdik. Demak, to'g'ri javob sifatida B variant belgilanadi. Va berilgan gapni o'qib to'liq tarjima qiladigan bo'lsak, they decided to take part in the competition. Ular musobaqada qatnashishga qaror qilishdi degan gapni hosil qilyapmiz. 9-test topshirig'i. Choose the correct answer. The shirt is not dirty. You wash it. Berilgan javob variantlari: A. Must. B. Couldn't. C. Should. D. Needn't. Berilgan javob variantlaridan ko'rinib turibdiki, demak biz bu testni ishlashimiz uchun modal fe'llar mavzusini bilishimiz zarur va bu test topshirig'i ham 2-chi qiyinchilik darajasidagi test topshirig'i hisoblanadi. Va biz berilgan topshiriqdagi birinchi gapni tarjima qilib olish orqali keyingi gapda qo'llaniladigan mos keluvchi modal fe'lni tanlashimiz mumkin. Ko'ylak kir emas. Siz uni yuvishingiz kerak yoki kerak emas. Demak, mos keluvchi jumlani biz tanlashimiz kerak. Bu o'rinda biz need modal fe'lning ishlatilish holatlarini bir tahlil qilib chiqsak, demak, need modal fe'l bo'lib mustaqil holda ishlatilmaydi. U asosiy fe'lning infinitivi bilan ishlatiladi va asosiy fe'l ifodalagan ish harakatning bajarilish imkoniyatini, zarurligini bildiradi. Needn't esa zarur emas, hojati yo'q ma'nosini ifodalab, demak, zaruratni ifodalamaydi. Berilgan javob variantlaridagi A variantidagi must modal fe'li bu o'rinda noto'g'ri hisoblanadi, chunki biz bu yerda zaruratni ifodalamaymiz. Chunki birinchi gapga mantiqan yondashgan holatda keyingi gap ham albatta bizda inkor holatda bo'lishi kerak. Demak, couldn't. Couldn't modal fe'li o'tgan zamonga aloqador bo'lganligi bois bu javob ham to'g'ri kelmaydi. Should esa bizda maslahatni ifodalaydi. Bu yerda bo'lishli shakldagi maslahat berilmayapti va to'g'ri javob sifatida D javobni qabul qilamiz, ya'ni needn't.
Keling endi berilgan gapni demek to'liq o'qib tarjima qiladigan bo'lsak, you needn't wash it. Ya'ni siz uni yuvmasangiz ham bo'ladi. Yuvishingizning hojati yo'q degan to'g'ri mazmundagi gap hosil bo'ladi va bu har ikkala gap mantiqan bir-biriga muvofiq keladi. 10-test topshirig'i. Choose the correct answer. There was no food left after the wedding. They eat all. Berilgan javob variantlari. A. Should eat. B. Must have eaten. C. Must eat. D. Should have eaten. Demak, bu o'rinda ham biz albatta yana bir marotaba modal fe'llarining qo'llanilish holatlarini tahlil qilib chiqishimiz zarur. Bu test topshirig'i ham ikkinchi qiyinchilik darajasidagi test topshirig'i hisoblanadi. Biz birinchi gapni ham albatta tarjima qilib olishimiz zarur va keyingi gap o'zidan oldingi gapga mantiqan bog'langandir. To'ydan so'ng hech qanday oziq-ovqat qolmagan edi. Demak, berilgan gapimiz o'tgan zamonda. Keling endi berilgan javob variantlarini tahlil qilib chiqsak, bunda biz albatta must modal fe'liga dastlab to'xtalishimiz zarur. Must bu gapiruvchi to'g'ri deb o'ylagan taxminni ifodalash uchun ishlatiladi. Hozirgi zamondagi taxminni ifodalash uchun must'dan so'ng fe'lning oddiy formasi, ya'ni birinchi formasidan foydalanamiz. Undan so'ng esa o'tgan zamondagi taxminni ifodalash uchun must modal fe'lidan so'ng have va fe'lning uchinchi shakli, ya'ni past participle, o'tgan zamon sifatdoshdan foydalanamiz. Shu o'rinda biz aytishimiz mumkinki, berilgan A va C variantdagi javoblar noto'g'ri, chunki biz o'tgan zamondagi taxminni ifodalashimiz zarur. Shu o'rinda D javob ham mos kelmaydi. To'g'ri javob sifatida B variantini belgilashimiz zarur. Demak, must have eaten. Keling, aynan shu gapni o'zini o'qib tarjima qiladigan bo'lsak, they must have eaten it all. Demak, ular hammasini yeyishgan, tanovul qilishgan bo'lsa kerak degan ishonch bilan aytilayotgan holatni ifodalashimiz mumkin. 11-test topshirig'i. Choose the correct answer. He usually travels to Samarkand train. Berilgan javob variantlari. A. By. B. In. C. At. D. To. Berilgan javob variantlaridan ko'rinib turibdiki, demak biz nuqtalar o'rniga mos keluvchi biror bir predlogni qo'yishimiz zarur. Demak, buning uchun biz albatta predloglar, ya'ni prepositions mavzusini yodga olishimiz kerak bo'ladi. Bu test topshirig'i ham ikkinchi qiyinchilik darajasidagi test topshirig'idir. Demak, biz dastlab predloglarni tahlil qilib olishimiz kerak. Predloglar deb ot yoki olmoshning gapdagi boshqa bir otlarga munosabatni ifodalovchi so'zlarga aytilishini bilishimiz zarur va bu o'rinda biz aynan train, ya'ni poyezd so'ziga ham diqqatimizni qaratishimiz zarur hisoblanadi. Chunki aynan shu transport vositasi bilan qaysi bir predlog qo'llanilishini bilishimiz kerak. Bu o'rinda biz by predlogi tomonidan, orqali, bilan deb tarjima qilinib, ish harakatini bajaruvchi shaxsni yoki kuchni ifodalash uchun ishlatilishini bilishimiz zarur. Demak, bu o'rinda biz by train birikmasini poyezd orqali deb tarjima qilamiz. Va berilgan javob variantlaridagi in, at yoki to predloglari bu holatga mos kelmaydi va to'g'ri javob biz yuqorida aytib o'tgandek by predlogi, ya'ni A variantini belgilaymiz va berilgan gapni to'liq tarjima qiladigan bo'lsak, u odatda Samarqandga poyezdda boradi, poyezdda sayohat qiladi degan tarjimani hosil qilamiz. 12-test topshirig'i. Choose the correct answer. He's waiting Ahmad to ask him whether he got the job or not. Berilgan javob variantlari. A. In. B. Off. C. At. D. For. Bu test topshirig'i ham bevosita predloglar mavzusiga oid bo'lib, ikkinchi qiyinchilik darajasidagi test topshirig'i hisoblanadi.
Aynı bu testte biz fiillerden son keluvchi predloglar mavzusunu bilishimiz zarur. Bu yerde biz wait fiiliden son qaysi bir predlog qo'llanilishini bilishimiz kerak. Bu o'rinda A javobda berilgan in predlogi qo'llanilmaydi. Of predlogi ham mos kelmaydi. At predlogi ham wait'dan so'ng qo'llanilmaydi. Va biz for predlogi o'zbek tiliga uchun mobaynida, davomida yoki ga kabi tarjima qilinishi mumkin, buni bilishimiz kerak. Demek bu testda wait fe'li for predlogi bilan ishlatilishi turg'un birikma hisoblanadi. Demek biz bu kabi birikmalarni yana bir boshqa fe'llar bilan kuzatishimiz mumkin. Misol uchun listen to, look at, talk to va demek shu kabi biz fe'llar bilan keluvchi predloglarni shu turg'un birikma sifatida yodlab olishimiz mumkin. Demek berilgan gapni to'liq o'qib tarjima qiladigan bo'lsak, he is waiting for Ahmad to ask him whether he got the job or not. U Ahmadni ishga kirgan yoki kirmaganligini so'rash uchun kutib turibdi degan to'g'ri mazmundagi gapni hosil qilamiz. Shuning bilan hurmatli abituriyentlar, bugungi ingliz tilidan test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Mazkur namunaviy test topshiriqlari oliy ta'lim muassasalariga kirish testlarida ishlatilmaydi. Sizlar bilan keyingi masofaviy mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Nemis tili fani 2-chi variant test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiyamizni davom ettiramiz. Demak, bugun 2-chi mashg'ulot. 7-chi test topshirig'i. Ergänzen Sie, gapni to'ldiring. Warum nimmst du das Buch nicht mit? Es A. Nimm, B. Nimmst, C. Nimm du, D. Nimmt. Ushbu topshiriqda imperativ, ya'ni buyruq malining shaklini topishimiz lozim. Buning uchun imperativ qanday yasalishini bilishimiz kerak. Bizning misolda imperativning ikkinchi shaxs birlikdagi shaklini tanlashimiz lozim, chunki bunga birinchi gapdagi du kishilik olmoshi talab etyapti. To'g'ri variant A. Nim. Nim es. 8-chi test topshirig'i Ergänzen Sie, gapni to'ldiring. Das Grundgesetz garantiert uns Freiheit Glaubens. A. Das, des. B. Der, dem. C. Die, des. D. Das, den. Ushbu topshiriqda biz otlarga nisbatan to'g'ri artikl qo'llashimiz kerak. Otlarning to'g'ri artikl bilan qo'llanilishi uchun uning rodini, sonini aniqlash hamda fe'lga katta e'tibor berishimiz kerak. Chunki artikl qaysi kelishikda qo'llanilishi fe'lga bog'liqdir. Demak, diqqatimizni gapga qaratamiz. Birinchi holatda Freiheit so'zi ozodlik, женский род birlikda. Demak, di artikl qo'llanishi kerak. Lekin bu yerda garantiert fe'li bor. Garantiert esa kafolat bermoq o'zidan keyin akkusativ kelishkini talab qiladi. Demak, di artikli akkusativ kelishkida ham di bo'lib qoladi. Ikkinchi misolda glaubens. Glauben ot mushkoy rod birlikda. U kuchli turlanishga egadir. Va bizning holatda esa u genitiv kelishkida qo'llanilgan. Buni bizga s qo'shimchasi ishora qilib turibdi. Demak, mushkoy roddagi der artikli genitiv kelishkida desga o'zgaradi. Va to'g'ri javob C variantdagi javobdir. Die Freiheit des Glaubens. 9-chi test topshirig'i Ergänzen Sie, gapni to'ldiring. Das ist ein Festival,
an 4000 menschen teilnehmen. A. Dessen, B. Dem, C. Deren, D. Den. Ushbu topshiriqda mos keladigan nisbiy olmoshni aniqlashimiz kerak. Nisbiy olmosh bosh gapdagi o'zi aniqlab kelgan egaga rot va soniga moslashadi. Demak, bizning bosh gapda ein festival ot, средний род birlikda. Demak, ergash gapdagi ham nisbiy olmosh средний род birlikda bo'lishi kerak. Lekin e'tibor beringlar, ergash gapda teilnehmen fe'li bor. Teilnehmen esa o'zidan keyin an predlogini va dativ kelishigini talab qiladi. Средний роддagi esa das demga aylanadi. Demak, bu yerda to'g'ri javob B varianti. Dem. An dem 4000 Menschen teilnehmen. 10-chi test topshirig'i. Ergänzen Sie, gapni to'ldiring. Der Ort liegt in einer Waldreich Gegend mit gesund Klima. A. E. S. B. N. M. C. R. N. D. M. R. Ushbu topshiriqda sifatning to'g'ri qo'shimchasini topib qo'yishimiz kerak. Nemis tilida sifat 3 turlanishga egadir. Kuchli, kuchsiz va aralash. Diqqatimizni gapga qaratamiz. Birinchi holatda, demak, bizda sifat noaniq artikldan qo'llanilgan va bu degani u aralash turlanishga egadir. Demak, die Gegend, женский род va bu yerda liegt, liegen fe'li bor. Liegen fe'li esa o'zidan keyin hamisha dativ kelishigini talab qiladi. Aralash turlanishda esa женский род nominativ va akkuzativda e qo'shimchasini olsa, genitiv va dativ kelishigida n qo'shimchasini qabul qiladi. Keyingi holatda esa klima, das klima sifat artiklsiz qo'llanilgan, demak u kuchli turlanishga egadir. Bu degani u o'ziga kerakli kelishikdagi turadigan aniq artiklning qo'shimchasini oladi. Va bu yerda mit predlogi bor. Mit predlogi esa dativ kelishigining predlogidir. Demak, bu yerda das demga o'zgaradi. Va to'g'ri javob B variantdagi javobdir. In einer Waldreichen Gegend mit gesundem Klima. 11-chi test topshirig'i. Ergänzen Sie, gapni to'ldiring. Diese Arznei dreimal täglich einzunehmen. A. Hat, B. Wird, C. Ist, D. Muss man. Ushbu topshiriqda javob variantlarida berilgan fe'llar qaysi biri infinitiv plus su konstruksiyasiga mos keladi? Bilishimiz kerak. Kelinglar, javoblarni yana bir bor o'qib, shuni aniqlab olamiz. A. Hat bu haben yordamchi fe'l va u infinitiv su bilan qo'llaniladi. Bajarish kerak ekanligini bildiradi. Unda ega aktivda bo'lishi va ishtirok etayotgan shaxsni bildirishi kerak. B. Wird werden yordamchi fe'l infinitiv susiz qo'llaniladi va kelajakda sodir bo'layotganini bildiradi. C. Ist bu ham yordamchi fe'l sein zu bilan qo'llaniladi, bajarilishi kerakligini yoki imkoniyat borligini bildiradi. Ega passivda bo'lishi va ish harakat shaxsga yoki biron narsa buyumga yo'naltirganini bildiradi. Va D. Muss man müssen modal fe'l infinitiv susiz qo'llaniladi. Bizning gapga mos keladigan fe'l esa C variantdagi ist fe'li. Demak, diese Arsna ist dreimal täglich einzunehmen. 12-chi test topshirig'i. Ergänzen Sie, gapni to'ldiring. Gestern habe ich einen Brief von meinem Bruder bekommen und mich sehr gefreut. A. Darüber, B. Darauf, C. Daran, D. Damit. Ushbu topshiriqda olmoshli ravishning to'g'ri shaklini topib qo'yishimiz kerak. Olmoshli ravishlarning qo'llanishi ular boshqaradigan fe'llarga bog'liqdir. Bizning gapda fe'l sich freuen fe'lidir va u o'zidan keyin auf va über predloglarni talab qiladi. Demak, qachon auf yoki qachon über predlogini qo'llashimiz mumkin? Sich freuen quvonmoq, xursand bo'lmoq. Agar biz biron narsaga kelajakda xursand bo'layotgan bo'lsak, demak biz
Auf predlogini qo'llaymiz. Agar bo'lib o'tgan narsaga yoki hodisaga quvonadigan bo'lsak, demak biz über predlogini qo'llaymiz. Bizning misolda gap o'tgan zamonda berilgan. Buni gestern kecha so'zi va habe gefreut fe'lining o'tgan zamon perfekt shakli bildirgan. To'g'ri variant javobi A. Darüber. Hurmatli abituriyentlar, bugungi nemis tili fani test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiya jarayoni o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rib turganingizdek, bizning test savollari uncha murakkab emas va qabul test sinovlarida shunga o'xshash test topshiriqlari tushishi mumkin. Sizlarga omad tilaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Navbatdagi fransuz tili fani bo'yicha test topshiriqlarini ko'rish chiqishga bag'ishlangan masofaviy konsultatsiyamiz boshlanadi. Demak, ikkinchi variant, ikkinchi mashg'ulot. Choisissez la variante correcte. Cravate est moins cher. Javob variantlarimiz: A, C, B, C, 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 D, S. Ushbu test topshirig'ida ko'rsatish sifatini to'g'ri belgilash lozim. Ko'rsatish sifatini to'g'ri topish uchun berilgan kravat so'zining rodini va sonini bilish muhimdir. Ko'rib turganimizdek, kravat fransuz tilida женский род birlikdagi so'z bo'lgani uchun bizda A javobdagi C ko'rsatish sifati bizda мужской родда va unli harflar bilan boshlanadigan so'zlar oldida qo'llanilgani uchun noto'g'ri javob hisoblanadi. B javobda ko'rsatilgan ko'rsatish sifatimiz ko'plikda ishlatilgani uchun u ham noto'g'ri javob hisoblanadi va D javobimizdagi S ko'rsatish olmoshi, ya'ni bu ham noto'g'ri hisoblanib, faqatgina C javobdagi set, ya'ni birlikni va женский родда ifodalaydigan ko'rsatish sifati bo'lgani uchun to'g'ri javob hisobida olinadi. Demak, set kravat e moins cher. 8-chi test topshirig'i. Choisissez la variante correcte. To'g'ri variantni tanlang. Le sommet haut de la France, c'est le Mont Blanc. A, plus, B, moins, C, la plus, D, le plus. Sifat darajalar eng muhim mavzulardan biri hisoblanadi va bu yerda bizda sifat darajalarining orttirma darajasini to'g'ri belgilash, ya'ni javoblar orasidan tanlash vazifasi yuklatilinadi. Bu topshiriqni bajarish uchun gapimizdagi D, ya'ni nuqtalardan keyingi berilgan D predlogiga asosiy e'tiborni qaratamiz va bu yerda bizga orttirma darajani berish uchun fransuz tilida le va le artikllari sifat darajalari bilan ishlatilinadi. Demakki, plus va moins javoblari bizda to'g'ri emas va C javobdagi la plus javobimiz ham to'g'ri emas, chunki summe so'zi bizda мужской род va birlikda turgani uchun yagona javob D javobini olamiz, ya'ni le plus, ya'ni eng baland. Le sommet le plus haut de la France, c'est le Mont Blanc. Fransiyaning eng baland cho'qqisi bu Mont Blanc cho'qqisidir. 9-chi test topshirig'i. Lisez le texte et faites les quatre devoirs ci-dessous d'après celui-ci. Bilamizki, har bitta variantda chet tili fanlaridan o'qib tushunish ko'nikmasini tekshirish uchun abituriyentlarga beriladigan matnlar testlarning eng muhim qismi hisoblanadi va matnlarni o'qib tushunishdagi eng muhim vazifa bu aniq o'qish va ma'lumotlarni tahlil qilishdan iboratdir. Birinchi matnni o'qishdan boshlaymiz. Pierre de Coubertin était un aristocrate. Il est né en 1863 à Paris et il est décédé en 1937, à 74 ans, à Genève. C'était un historien et un pédagogue. À 24 ans, il a voulu améliorer le système éducatif français. Le sport était déjà très important pour lui. Il a commencé la promotion du sport à l'école. Il a écrit des livres et des articles. Il a organisé des conférences et il a créé des comités sportifs. En 1889, pendant l'exposition universelle de Paris, il a organisé des compétitions sportives. D'abord,
Il a fait la promotion de l'athlétisme et il a voulu créer une grande compétition internationale pour opposer les meilleurs athlètes du monde. L'époque antique était à la mode. On a fait des recherches archéologiques à l'Olympie, par exemple. Alors, Pierre de Coubertin a eu l'idée de rouvrir les Jeux olympiques. En 1896, les premiers Jeux olympiques rénovés se sont passés à Athènes et on a décidé de les jouer tous les 4 ans. Matem bo'yicha berilgan birinchi test topshirig'i. Choisissez la question à laquelle il n'y a pas de réponse dans le texte. Demak, bu topshiriqda aynan qaysi savolning javobi yo'qligini, ya'ni matnda javobi berilmagan savolni topishimiz lozim. A. Où a fait ses études Pierre de Coubertin? B. Qui était Pierre de Coubertin? C. Quand et où est-il né? D. Quand est-il mort? Demak, javob variantlarimiz orasidan faqatgina A javobi bizda to'g'ri hisoblanadi. Bu savolga matnda javob yo'q. Javobimizning to'g'riligini aynan matnda berilgan ushbu parchadan ko'rishimiz mumkin. Pierre de Coubertin était un aristocrate, ya'ni uning kimligi. Il est né en 1863, et il est décédé en 1937. Demak, to'g'ri javobimiz A. Où a fait ses études Pierre de Coubertin? Ya'ni Pierre de Coubertin qayerda o'qiganligi haqida matnda ma'lumot berilmagan. 10-chi test topshirig'i. Choisissez la phrase qui correspond bien au texte. Demak, matnga mos gapni, ya'ni frazani tanlang. A. Pierre de Coubertin a écrit beaucoup de livres et d'articles sur l'art. B. Quand il avait 28 ans, il a décidé d'améliorer le système éducatif français. C. Il était indifférent devant le sport, il s'intéressait beaucoup à la peinture. D. Grâce à Pierre de Coubertin, ses conférences sportives ont été organisées. Ko'rib turganimizdek, bu savol topshirig'i uchun variantlar orasida berilgan fikrlarga matnga mos keladiganini topishimiz lozim. To'g'ri javobimiz bizda D javobidir. Ya'ni grâce à Pierre de Coubertin, des conférences sportives ont été organisées. Javobning to'g'riligini matndagi ushbu qismdan ko'rishimiz mumkin. Le sport était déjà très important pour lui. Il a commencé la promotion du sport à l'école. Il a écrit des livres et des articles. Il a organisé des conférences. Il a créé des comités sportifs. Demak, to'g'ri javobimiz D. Grâce à Pierre de Coubertin, des conférences sportives ont été organisées. Matn bo'yicha keyingi test topshirig'i. Qu'est-ce qu'il a fait en 1889? Ko'rib turganimizdek, bu test topshirig'ida aynan fransuz tilidagi yillar, ya'ni sonlarni yozilish orfografik qoidalarini bilish muhim ahamiyat kasb etadi. A. Il a organisé des compétitions sportives. B. Il a créé des comités sportifs. C. Il a organisé des conférences sportives. D. Il a écrit des livres et des articles. Shu yili Pierre de Coubertin qaysi ishni, ya'ni nimani amalga oshirganligini matndagi ushbu qismdan ko'rishimiz mumkin. Demak, to'g'ri javobimiz A. Il a organisé des compétitions sportives. Javobning to'g'riligini en 1889, pendant l'exposition universelle de Paris, il a organisé des compétitions sportives. A. Il a organisé des compétitions sportives. Matn bo'yicha berilgan 12-chi test topshirig'i. Pourquoi il a voulu créer une grande compétition internationale? Javob variantlarimiz. Pour organiser des comités sportifs. B. Pour améliorer le système éducatif français. C. Pour rénover les premiers Jeux olympiques. D. Pour opposer les meilleurs athlètes du monde. Test topshirig'imizda abituriyentlardan asosiy vazifa matnda berilgan ma'lumotlarga tayangan holatda savolga to'g'ri javob berishdan iborat. To'g'ri javobimiz bizda D. Pour opposer les meilleurs athlètes du monde. Javobning to'g'riligini matnda berilgan ushbu qismdan ko'rishimiz mumkin. Il a fait la promotion de l'athlétisme et il a voulu créer une grande compétition internationale pour opposer les meilleurs athlètes du monde. Demak, to'g'ri javobimiz D javobidir.
Ko'rib turganingizdek, mazkur test topshiriqlari unchalik ham qiyin emas va bu test topshiriqlari oliy o'quv yurtlariga kirish jarayonida ishlatilmaydi. Sizlarga omad.